Quragan hidi yo'q, unutilgan gul. Kitobni ocharkan ko'rib qoldim men. G'alat xayolga to'ldida ko'ngil, parishon termilib turib qoldim men. Qayerda va qachon? Qaysi bahorda gullagan uzoqmi, kim uzdi ekan? Yot qo'lmi, tanishmi uzgan nahorla ne uchun bu yerda qoldirdi ekan? Nozik bir visolning esdaligimi? Yoki shum ayriliq, firoq yodgori? Yoki tinch sahroda, o'rmon soyasida yolg'iz sayr tomosha xotiralari? Tirikmikin yigit? Tirikmikin qiz? Shu paytda ularning qayda go'shasi? Yoki shu qurigan so'lg'in belgisiz gul kabi so'ldimi har ikkalasi? Qurigan hidi yo'q, unutilgan gul.